Onajonim, bu so'zning o'ziyoq qalbimni liqlikka to'ldiradi. Hayotimdagi eng birinchi ovoz, eng birinchi mehr, eng birinchi duo bu sizniki edi. Men hali dunyoni tanimasdan turib, siz meni bag'ringizga bosdingiz. Qo'rquvni mendan uzoqlashtirdingiz. Har bir nafasimni o'zingizniki kabi asradingiz. Sizning qo'llaringiz, ular qanchadan qancha charchoqni ko'rdi, qanchadan qancha og'riqni yashirdi. Ammo hech qachon mendan voz kechmadi. Men yiqilganimda oyog'imni emas, yuragimni ham davolagan qo'llar sizniki edi. Dunyo sovuq bo'lib ketgan paytlarda faqat sizning quchog'ingiz meni boshpana bo'ldi. Onajon, siz sukut bilan gapira oladigan insonsiz. Bir qarashingizda ming nasihat, bir jumligingizda butun bir saboq bor. Siz ba'zan charchaysiz, ba'zan yig'laysiz, lekin baribir kulib turasiz. Faqat biz uchun. Siz o'zingizni unutib, farzandingizni o'ylaysiz. Sizning mehringiz shunchaki sevgi emas. U fidoyilik, u sabr, u cheksizlikdir. Men bugun kim bo'lsam, qanday inson bo'lsam, barchasi sizning tarbiyangiz, duolaringiz va tinimsiz mehnatingiz samarasidir. Har bir yutug'imda sizning ko'z yoshlaringiz bor. Har bir qadamimda sizning duolaringiz bor. Men ba'zan buni ayta olmayman, lekin yuragim har kuni shuni takrorlaydi. Rahmat sizga onajonim. Agar dunyoda eng sof, eng halol, eng buyuk muhabbat bo'lsa, u faqat ona muhabbatidir. Uni o'lchab bo'lmaydi, solishtirib bo'lmaydi, so'z bilan to'liq ifodalab ham bo'lmaydi. Ammo shuni bilamanki, mening yuragimda eng baland joyida siz borsiz. Onajon, siz bor ekansiz, men borman. Siz kulib yursangiz, uyimiz nurga to'ladi. Siz sog' bo'ling, uzoq yashang, bizni doimo duo qilib yuring. Chunki sizning duolaringiz bizning eng katta kuchimiz. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman, onajonim.